Assalamu alaikum, kadirdon o'g'ilchilar. Bugun biz Ulamjo qishlog'iga tashrif buyurdik. Ma'ruf Akram akaning xonadonlaridamiz. Zaynab ayamizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan tashrif buyurganmiz. Farzandlari hamda nabiralar nomidan chiroyli sovg'alar bilan tashrif buyurganmiz. Hozir birgalikda shu sovg'a topshirish jarayonini kuzatib borasizlar. Albatta, Roshan Nor kanalidan uzoqlashmaysizlar. Qani ketdik birgalikda topshirib olamiz ichkariga. Xonadonlaringizga tashrif buyurdik. Biz albatta YouTube kanalida Roshan Nor kanali ijodkorlari bilan mana xonadoningizga tashrif buyurdik. Farzandlaringizni nabiralaringiz nomidan chiroyli sovg'alar bilan kelganmiz. Bugun sizning mana shu ulug' ayyomingiz, ulug' kuningiz, ya'ni tug'ilgan kunlaringiz ekan. Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Albatta farzandlaringiz baxtiga, nabiralaringiz baxtiga sog' omon bo'ling. Yo Tangrim asragin yaqinlarimni. Ularga halovat, huzur so'rayman. Tinglagan ohimni, tanho o'tinchim, onamning umriga umr so'rayman. Allohim umringiz uzoq bo'lsin onajon, farzandlaringizni huzur halovatlarini ko'ring. Bitta chiroyli mana shu chiroyli guldastamizni taqdim etib olamiz sizga. Marhamat, qabul qila olasiz. Marhamat. Onajon sog' bo'ling, omon bo'ling. Mahmud, mana navbatdagi guldastani ham qabul qila olasiz. Rahmat. Onajonimizga bitta chiroyli mana shu sovg'a tariqasida ashulamiz bor. Marhamat, shuni ham taqdim etamiz. Onajon, bu ashula shu farzandlaringiz nomidan bo'ladi, marhamat. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tomon bo'laman. So'lib boryapman. Onajon, Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Hamisha xonadonlaringizda yaxshi kun, mana shunday tantanalar bo'lsin deymiz. Albatta, mana endi chiroyli mana shu shirindan shakar tortlari ham bor ekan. Mana shu tortlarni ham taqdim etamiz. Bundan keyingi hayotingiz ham mana shu shirindan shakar tortli bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha sog'omon bo'ling. Marhamat, tortlar ham taqdim etamiz onajonimizga. Tilaklar ichida izlab topganim, Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizlik insonlarni ko'proq yaratsin.
tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Onajon sovg'alar muborak bo'lsin. Hali yana navbatdagi sovg'alarimiz ham bor, bundan chiroylilari bor. Albatta, endi mana shu Qur'on kitoblari jamlanmasi ham bor. Shuni ham taqdim etib olsak onajonimizga, marhamat onajon. Albatta, bemalol mana shu tomosha qilib qabul qilib olasiz kitoblarni. Rahmat. Sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga azorligingiz unutdim, umidlar uzilgan bu dunyoda, yolg'iz umid borligingiz unutdim, umidlar uzilgan bu dunyoda, yolg'iz umid borligingiz unutdim, g'animatim, omonatim, onajon. Ganimatim, omonatim, onajon. Ganimatim, omonatim, onajon. Ganimatim, omonatim, onajon. Sur bulay deb zamonlarda savdo qildim ironlarda, ey yakka bog' tomonlarda bir mehribon onam bor. Kirib savdolardan bo'yim to'ldi tillonlardan maishat uyallonlardan bir mehribon onam bor edi o'ylamadim Onajon sovg'alar muborak bo'lsin. Allohdan chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol farzandlaringizga, nabiralaringizga sovg'a etasiz. Ana endi chiroyli tilaklarni eshitamiz sizdan, marhamat. Nima deyman men? Bismillahirrohmanirrohim. Aziz bolalarim. Albatta, onajonining sevinch yoshlari bo'lyapti, xursandchiliklari. Mana ko'zlarida bilinib turibdi. Onajon, yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Allohim ulug' kunlaringiz, ulug' kunlaringiz muborak bo'lsin. Albatta, farzandlaringiz sog'omon bo'lsin. Nabiralaringiz huzur-halovatlarini ko'ring. Chiroyli tilaklar aytadigan bo'lsa, marhamat, yaqinlarda ham eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men oshiga yig'ilib turganlarimiz bugun onamiz tug'ilgan kunlaridan. Hammamiz tabriklaymiz. Men Rossiyada ukamlar singlim guruhi. Shular tashkil qilib birgalikda bu yerdagilar hammasi shu onamni tug'ilgan kunini o'tkazishga qaror qildik. Sizlarga ham rahmat. Onamiz yuzaga kirib yursin, nasib bo'lsa nevara-chevaralar ko'p bo'lsin, baxtimizga omon bo'lsin. Dadam umrini ham onamizga bergan kim bo'lsin. Rahmat. Ey rahmat onajon chiroyli tilaklar uchun yana tabrik aytadigan tilaklar aytadiganlar bo'lsa marhamat olajonlarimizni eshitamiz marhamat mana xolamni bugun tug'ilgan kunlar ekan xolam iloyim yuzlarga minglarga bu nimalarni ko'plarni ko'rib yursinlar bolalarni baxtiga sog' salomat bo'lsinlar men sizlarga ham katta rahmat men shuncha ano qilib kelibsizlar Qolam yuzlarga qishdi, minglarga qishdi. Hammamizni boshimizga sog' salomat yurishdilarda. Rahmat sizlarga ular. Ey rahmat onajon yaxshi tilaklar uchun sababchitik savlatim, duogo'yim beminnatim. Muhammadning ummatim, onajonim jannatim. Mehri daryo quvonchim, g'amga botsam suyanchim. Taskin berar bir quchoq, onajonim jannatim. Meni sevar borumcha dil og'ritsam ham necha kutar doim kechgacha onajonim jannatim. Onajon, nohon umrlaringiz uzoq bo'lib, farzandlaringiz baxtli va sog'omon bo'ling. Albatta,
farzandlaringiz ham, nabiralaringiz ham yuzlarga kirganda, yuzlardan oshganda ham yonida bardam baquvvat bo'lib yurish sizga nasib qilsin. Allohim, xonadonlaringizga faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Sog'lig'ingiz muborak bo'lsin, yana bir bor bo'lgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Aziz bolalar, sizlarga katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Shaxdan shaqa kechsin, hurmat qilib, kattadan katta rahmat. Hammalaringiz baxtli bo'lib, umrlaringiz uzoq, rizqlaringiz mo'l bo'lsin. Bolalarim ham uzoqdagi bolalarim ham sog' salomat o'ynab kulib yana yursin, ishlarini omadini bersin. Nasib bo'lsa sog' salomat kelayotgani sog' salomat kelsin. Ko'p bola ko'p bola ishlar, tani joni sog', umri uzoq, rizqi mo'l bo'lsin. Hammaga nasib sog' salomat yursin. Sizlarga ishlaringizga omad, katta rahmat. Ey rahmat onajon, hashtaglaringiz uchun sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Albatta endi onajonimga mana shu taqdim etgan shirin shakar tortlarimizni ham birgalikda kesib bir bo'lakchasini bemalol taqdim etib olsak, marhamat, endi mana shu tortlarni kesib olamiz birgalikda. Kitoblarning ichida qista diston yashaydi, minni o'rgak oling deb qo'shiq to'la, ser to'la, qiziq qiziq kitoblar, mard qahramonlar yashaydi. Ey yashang, yashang. Qani endi mana shu janjigina qizimizlar ham eshitamiz. Miska kasaya pishla. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar, bugun sizni shirin orzular. Yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehri daryo qadirdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaflarni, sizga tilab tillo baxtlarni, yaratgandan so'ra baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Ana endi mana tortlarni ham yeb oldik. Albatta endi bitta chiroyli o'yin kulgi qila olsak, hamma mana shu mehmonlarimiz bilan barcha mehmonlarimizni, yaqinlarimiz chiroyli o'yinlarga taklif qilishdan oldi. Mana shu bu jonimizni nabiralarining chiroyli tilaklari bor ekan. Mana shu taklif etsa qani, boya tabrik aytaman degandi. Qani ishlaydi, qani? Ket, ket. Sattarali. Ket, Sug'rojondan eshitamiz. Marhamat. Momojon, to'ygan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlarga, minglarga qurib yuring. Baxtimizga sog' bo'ling. Tabriklayman. Ey rahmat, rahmat chiroyli tilaklar uchun. Ana endi albatta barcha-barchalarimizni chiroyli o'yinlarga taklif etib qolamiz. Marhamat. Nishon otsangiz, etmoq
Yormasın sabırlar,
Mana shu musofir yurtda yurgan farzandlaringizni ham Allohim hamisha o'z panohida asrasin. Xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin deymiz albatta. Shuning bilan bugungi Ilamchi qishlog'iga tashrifimiz o'z nihoyasiga yetar ekan. Shu fursatdan foydalanib, onajonimizni yana bir bor tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Albatta, Roshan xonadonidan uzoqlashmaysizlar. Xayr demaymiz. Sizning xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar.